Assalomu alaykum usta Habibulloh Tunukaxon kanali a'zolari. Bugun mana Gulistonda boshlagan ishlarimizni mana bugun oxirgi kuni Xudo xolasa kichkina aksessuarlar qo'yish jarayoni ketyapti. Mana ish jarayonidan sizlarga lavha qilib YouTube kanaliga qo'yish uchun tayyorlayapman. Mana ko'rishingiz mumkin. Bu yerda endi oq bilan mana granit qilib pantalonlarni shikalantirangda qilib berganmiz. Mana ko'rishingiz mumkin. Darvozani ham rangini shunga moslab septiryapti. Yoqsa like comment qo'yib qo'yasizlar. Bu Sirdaryoda bo'layotgan ish. Xizmatlarimiz siz O'zbekiston bo'ylab amalga oshiriladi. Mana ishlarimizga ko'rib baho bering. Ichkarilarini tepalariga mana oyna qo'yib, devorlarni mana sokel qilib, mana granit rangda chiroyli qilib qo'yib berganmiz. Mana masjidlari ham polni tunikadan fasad qismiga mana qilib o'ta chiroyli holatda gullar qo'yib, lolanaqa qilib, versaj kanizlardan qo'yib chiroyli qilib qildik. Mana ko'rishingiz mumkin. O'ta dahshat bo'lib bitiyapti. Xudo xolasa to'liq video obzorini bitgandan keyin va YouTube kanaliga qo'yaman. Hozir ish jarayonidan lavha. Ishlarimiz ancha-muncha kam ko'slari bor. Mana bu burchaklari bu tarafiga Dela fason, bu tarafiga MDF-li fason qilingan, MDF-li fasonning o'rniga tunika qo'yib qo'yilgan. Bu tarafini 8 tana qo'yib shu holatga keltirganmiz. Mana ko'riblar ham shu bir xil bo'lib, bir xil standart razmerda i akkuratni holatda ketgan. Ishga ko'ra baho berib qo'yasizlar. Ishlarimiz esa O'zbekiston bo'ylab amalga oshiriladi. O'zimiz Andijon vodiydanmiz. Hozir Gulistonda turib, opamiz bizga zakaz beruvdilar, kelib o'lchab boshlaganmiz. O'rtalariga mana qa 8 ta 6 ta oynak, bu yerga 8 ta oynak qilib o'ta bir ideal holatda qilib berganmiz. Mana ish jarayoni davom etyapti. Hali ishlarimiz tugagani yo'q. Bitgandan keyin sizlarga to'liq video obzor qilib YouTube kanaliga joylanadi. Ko'rib bemalol baho bersalaring bo'ladi. Xizmatlarimiz aytgandek, O'zbekiston bo'ylab amalga oshiriladi. Mana mayti ham ko'rib qilib o'ta chiroyli holatda qilib berganmiz mana. Mana ishni ko'rib baho bersalaring bo'ladi. Xizmatlarimiz uchun quyidagi raqamlarga bog'lanib aloqaga chiqsalaring, Xudo xolasa chiroyli qilib borib, ko'yinglardan da ziyoda qilib beramiz. Endi bu yerda material qalinligi 0.37 dan bo'lgan. Narxiga keladigan bo'lsak, bir kvadratini 135 ming so'mdan hamma yo'q ichida qilib beryapmiz. Mana. Xizmatlar bo'lsa, quyidagi raqamlar orqali bog'lansalaring, chiroyli qilib borib qilib beraveramiz.